doim sizga vazifa berilganda texnika deb mazza qilib bajarasiz agar sizga shu texnikalarni ichiga ozgina ibodat zikr qo'shish kerak asmol husnlar bilan ishlab ularni ma'nolarini o'rganing desa siz qaytadan yana savol berasiz lekin texnikada berilgan rasm chizish bo'lsa raqsga tushish bo'lsa yoki bir qimmat magazinga brend magazinga borib o'zingizni самооценкаni ko'taring va qimmat kiyimlarni olmasangiz ham kiyib ko'ring desa buni jon xudo deb qilasiz nima uchun siz qadriyatlarimizda berilgan o'sha zikrlarni asmol husnalar bilan ishlashni bir oz yolg'iz qolishni ibodat qilishni texnika deb qabul qilmayapsiz bu ham texnika bu aynan olloh tomoniga o'zini insonlar bandalarga berilgan ajoyib bir kalitlari bularni tushunib bajarganingizda sinxronna ko'p narsalar mana sizni tilingizda aytadigan bo'lsam psixologik yechilib ketadi oddiy istig'forni o'zida qancha masalalar yechimi bo'ladi bir oz ijodga bir oz raqsga dunyoviy narsalarga dam olib chalg'ishingiz mumkin lekin asosiy o'zak sizni qadriyatingiz ildizingiz olloh bilan ulanishdir buni unutmang